Dünyada mavjud xalqlar orasida har bir xalq yoki millatning o'ziga xos tomonlari ko'pchilikni tashkil etadi. Nimanidir vatani shu mamlakat yoki shu xalq ixtiro qilgan kabi gaplar bilan biror bir xalqni qilgan kashfiyotini qolaversa, ixtirolarini gapiramiz. Turfa olam, bugungi video roligida sizning e'tiboringizga ruslar yaratgan olamshumul kashfiyotlar haqida hikoya qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Hozirgi turdagi samolyotlarni, aniqroq aytganda ko'p motorli samolyotlarni yaralishida rossiyalik injener Igor Sikorskiy tamal toshini qo'yib bergan. U 1913-yilning yozida dunyoga ikkita motorli samolyot ham ucha olishini ko'rsatib berdi. Keyin esa 1914-yilning 12-fevralida 4 motorli Ilya Muromets samolyotini samoga ko'tardi. Eslatib o'tamiz, bu paytda samolyot bortida 16 ta yo'lovchi bo'lgan. Bu esa o'sha davr uchun chinakam rekord edi. Endi asosiysi, 1-jahon urushida Ilya Muromets samolyoti yer yuzidagi birinchi og'ir bomba tashlovchi samolyot bo'lgan. Elektromobillar bugungi kunda jahonning eng rivojlangan mamlakatlarida bor. Bunday avtomobillarning birinchisini esa rus injeneri Ippolit Romanov 1899-yilda ixtiro qilgan. U yasagan ilk avtomobillar 60 km masofani elektr tokidan olgan quvvati bilan bosib o'ta olgan. Keyinchalik esa uning ixtirosi hozirgi trolleybuslarning yaralishiga asos bo'lib xizmat qilgan. Darvoqa, ilk trolleybusni ham aynan Ippolit Romanov o'zining shaxsiy pullariga yasab, shahar ko'chalarida qatnovini yo'lga qo'ygan ekan. Hozirda eng yirik temir bilan quriladigan binolarda temirlarni elektr payvandlashni 1882-yilda Qora dengiz sohilida yashagan rus Nikolay Benardus kashf qilgan. Uning bu ixtirosi jahonga shu darajada qurilish ishlarida katta yordam berdiki, hozirgi kunda elektr payvandsiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar qurilishni o'zini tasavvur qilib bo'lmaydi. Afsuski, ixtirochining kashfiyoti unga mol-davlat keltirmagan, sababi u 1905-yilda kambag'allikda olamdan o'tgan. Roligimiz boshida aytganimiz Igor Sikorskiy dunyoda birinchi vertolyotni ham ixtiro qilgan ekan. Uning yasagan vertolyotlari 1942-yilda sotuvga chiqarilib, ular 2-jahon urushi davrida ichki yo'llarda asosiy transport vositasi ham sanalgan ekan. Ayrim tarixiy manbalarda vertolyotni Georgiy Batizat yaratgan degan fikrlar yozilgan, ammo Georgiy Batizat Igorning loyihasini ozgina o'zgartirgan holda vertolyot yaratgan, biroq ular urushda qatnashgan emas, ommaviy ravishda ishlab ham chiqarilmagan. Negaki uning loyihasidagi vertolyot to'liq tugallanmagan. Rangli fotosuratlar hozirgi kunda yangilik emas, biroq 19. asrning oxiri va 20. asrning boshida rangli fotosurat haqiqiy mo'jiza sanalgan. Endi fakt. Birinchi rangli fotosuratlarni 1902-yilda rus fotografi Sergey Prokudin Gorskiy yaratgan. U Germaniyaga borib, fotosuratni rangli ham qilish mumkinligi haqida Adolf Mitening ishini o'rganadi. Keyin Rossiyaga qaytib, unga yangilik kiritishga harakat qiladi va u bunga erishadi ham. Siz ko'rayotganlar Igor Prokudin Gorskiyning birinchi rangli fotosuratlaridir. Parashutni o'rta asrlarda Leonardo da Vinci loyihalashtirgan, biroq haqiqiy to'xtamay oladigan va hozirgi ko'rinishga ega bo'lgan parashutlarni muhandis Gleb Kotelnikov yaratgan va birinchi marta ro'yxatdan o'tkazgan. Uning ixtiro qilgan parashutlari 1-jahon urushi davrida askarlarga ham berilgan. Shunday qilib, ipak matodan yirtilmaydigan qilib ishlangan va to'xtatadigan iplarga ulangan yig'ma parashutlarni rossiyalik Gleb Kotelnikov yaratgan ekan. Rangli televideniye 20. asrning 1. yarmigacha hamma uchun yangilik hisoblangan. Ushbu yangilikni esa dunyoga rossiyalik oliy toifali muhandis Vladimir Zvorikin taqdim qilgan. U Peterburgda o'qigan paytlarida elektron nur sohasi bilan juda qiziq qoladi. Bu esa 1940-yillarga borib, uni rangli televideniyaga asos solishi bilan yakunlanadi. Olim bundan tashqari elektr mikroskop, tunda ko'radigan kameralarni yaralishida ham muhim rol o'ynagan. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Qiziq va turfa ma'lumotlar oldinda.